Assalomu alaykum, hurmatli bilimdonlar. Men bugungi sizlarga bermoqchi bo'lgan savolim quyidagidan iborat. Men musiqa sohasida yoshligimdan ijod qilib kelayotganligim sababli o'zbek shoirlari ijodini muntazam ravishda kuzatib boraman. Va savolim aynan elimiz suygan shoir Sirojiddin Said qalamiga mansub bir she'r haqida. Hozir sizlarga Sirojiddin akaning bir she'rini o'qib beraman, faqat she'rning bir qismida 3 ta so'zni tashlab ketaman. Adolat doim shunday qadrosqilab tikilgaydir. Yomonlik azal abad toq bo'lib yiqilgaydir. Adovat birlan kelsa, endi har qanday kuch 3 ta so'z pishirib qoldirilgan qoqilib yiqilgaydir. She'r bo'lganligi sababli yana bir bora takrorlab o'taman. Adolat doim shunday qadrosqilab tikilgaydir. Yomonlik azal abad toq bo'lib yiqilgaydir. Adovat birlan kelsa, endi har qanday kuch 3 ta so'z pishirib qoldirilgan qoqilib yiqilgaydir. Diqqat, sabot qoldirilib ketilgan 3 ta so'zni toping. Vaqt ketdi.